Mamlakatimizda ayollarga bo'lgan yuksak hurmat e'tibor va g'amxo'rlikning amaliy isboti sifatida keyingi yillarda xotin-qizlarning jamiyat hayotidagi roli va ta'sirini kuchaytirish, ularning huquqiy, ijtimoiy, iqtisodiy va ma'naviy manfaatlarini himoya qilishga qaratilgan qator chora-tadbirlar amalga oshirib kelmoqda. Kuni kecha Buxoro viloyati hokimligi mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi hamda mahalla xayriya jamoat fondi viloyat bo'limi hamkorligida sog'lom ayol buyuk kelajak shiori ostida viloyatdagi korxona va tashkilotlarda faoliyat yuritib kelayotgan xotin-qizlar o'rtasida ayollar sport festivali tashkil etildi. Festival jarayonida bir-biridan chaqqon ishtirokchilar sportning stol tennisi, shaxmat va shashka turlari bo'yicha o'zaro bellashdilar. Bu kabi tadbirlarni o'tkazishimizdan maqsad opa-singillarimiz o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish orqali ularning jismonan va ma'nan yetuk bo'lishlariga o'z hissamizni qo'shib, jamiyat hayotida yanada faol qatnashishlari uchun zamin yaratishdan iboratdir deya ta'kidlab o'tdi. Viloyat hokimining xotin-qizlar bo'yicha maslahatchisi, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari Firuza Ibragimova. Dar haqiqat muhtaram prezidentimiz tashabbusi bilan so'nggi yillarda xotin-qizlarning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Jumladan turli sohalarda ayollar o'z iqtidor va qobiliyatlarini namoyish etib kelishmoqda. Ularning huquq va qonuniy manfaatlarining himoyasi ta'minlangan bo'lib, oila institutini mustahkamlash bo'yicha salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Mana shunaqangi festivalda men juda ham xursandman. Bugun bu yerda kelib, ancha o'zimga bo'lgan yana ishonchlarim ortdi. Hordiq chiqardim. Ayollarga yaratilayotgan imkoniyatlardan biz juda ham xursandmiz. Ayniqsa tadbirkor ayollarga ularni oiladan ortib, ishdan ortib o'zi uchun vaqt ajratishga sharoit yaratayotgan xalqimizga juda ham katta rahmat deymiz. Prezidentimizni ayollarga bo'lgan e'tiboridan biz juda ham xursandmiz. Mana bunaqangi ayollarga bo'lgan ayollarga e'tibor qaratilgan yurtda o'zbek ayollari sog'lom, baquvvat yanada o'ziga ishonch bilan kelajakni olg'a intiladi hamda kelajakdagi yoshlarni tarbiyalashga o'z hissasini qo'shadi deb o'ylayman. Festival so'ngida g'oliblikni qo'lga kiritgan hamda faol ishtirok etgan xotin-qizlarga tashkilotchilar tomonidan diplom hamda esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Muxtasar aytganda, ayollari qadr topgan jamiyatda yuksalish, taraqqiyot va tinchlik bardavom bo'ladi.